nol butun yigirma besh mol dalamidning massasini hisoblang dalamid kalsiy karbonat va magniy karbonat demak kalsiy karbonat massasi yuz magniy karbonat massasi sakson to'rt ikkalasini yig'indisi bir yuz sakson to'rt masala shartida nol butun yigirma besh mol dalamidning massasi bir moliniki 184 bo'lsa 0.25 butun qancha biz boshida aytgandik 0.25 ga ko'paytirish degani 4 ga bo'lish 184 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak 46. javobda 30 misolning javobi d javob bo'lar ekan ellik sakkizinchi misol 6.4 butun gaz to'rtbu litr hajmni egallasa shu gazning isiy massasini toping bizda massa berilyapti 6.4 grammimiz 4.48 litr bo'lsa har qanday gaz normal sharoitda yigirma ikkibu o'ndan litrni egallaydi demak yigirma ikki butn litr normal sharoitda gazning massasi qancha yigirma ikki 6.4 olti butun to'rta ko'paytirib bo'lsangiz 32. demak javoblarda kislorod bo'lishi mumkin silan bo'lishi mumkin 6.72 litr azotning massasini hisoblang azot formulasi N2 ekan buning normal sharoitda hajmi yigirma ikkiu o'ndan to'rt masasia yigirma bizda 6.72 litri qancha deb so'rayapti demak ko'paytirib bo'lsak 8.4 javob chiqadi 73 savol sakkiz butun sakkiz gramm karbon tangrirtning normal sharoitda hajmini toping demak karbon tangrirtimiz qirq to'rt grammimiz yigirma ikki butun o'ndan to'rt litr hajmni egallasa sakkiz butun sakkiz grammimiz normal sharoitda to'rt butun qirq sakkiz litr hajmni egallaydi javob demak bir yuz to'qqizinchi masala bir xil massada olingan qaysi metalning moddiy miqdori kam bo'ladi a javobda natriy b javobda temir s javobda kali. d javobda kumush demak bir xil massada oladigan bo'lsak bir xil massada oladigan bo'lsak yuz gramm olsak yuz grammni 23 uchga e bo'lamiz buni bo'ladigan 100 yuz grammni 56 ga bo'lamiz 100 grammni 39 ga bo'lamiz 100 grammni bir ga bo'lamiz bunda har bir kalkulyator ishlatish shart emas oddiygina misol uchun yuz ming pul yig'ishtirmoqchi bo'lsak 2 kishi yeg'ishtirsak 50 mingdan 4 kishi yig'ishtirsak 25 mingdan 10 kishi yeg'ishtirsak 10 mingdan demak odamlar, ya'ni bo'linadigan son qanchalik ko'p bo'lsa qiymat kichkana chiqadi demak bo'linadigan son qanchalik kam bo'lsa qiymat katta chiqadi misol uchun 100 ga 23 uchni bo'lsak katta son chiqadi 100 ga 108 sakkizni bo'lsak kichkina son chiqadi Kalkulyator siz ishlasangiz ham bo'ladi demak bunda albatta kumush chiqadi chunki kam modda miqdori kam desa kumush bo'ladi miqdor ko'p bo'lsa, demak natriy bo'ladi o'n uchinchi savol quyidagi gazlarning qaysi biri sharga to'ldirilganda shar havoga ko'tariladi demak a javobda xlor massasi 71. bir bejavobda vodorod sulfidi massasi 34. C s javobda metan massasi 16. olti d javobda oltingugut to'rtoks massasi oltmish to'rt biz yoshligimizda buvilarimiz shar pishirib bersa osmonga ursak tepaga chiqib yana qaytib tushardi nega desa u sharda karmontan yig'iladi karbontayn massasi 44, to'rt havoning massasi yigirma karbotanni massasi havoning massasidan og'ir bo'lgani uchun pastga tushadi bizda gazlarda qaysi gazning massasi havoning massasida yengil bo'lsa o'sha tepaga chiqadi havoning massasian og'ir bo'lsa pastda turadi yetmish bir havodan og'ir bodosilit o'ttiz 34 yigirma to'qqizdan og'ir bo'lyapti demak 16 olti havodan yengil 64 to'rt havodan og'ir eng yengil gaz bu yerda havodan yengil bo'lgan metan demak metan to'ldirilsa havoga tezroq tepaga ko'tariladi ग्रांस करो वहन आम एक बोरत मे टॉपिक ग्राम व ओमृत कि ammiakdan iborat gazlar aralashmasining massali yig'indisi bu gram berilyapti buning hajmi berlyapti ikkalasini massasi ai buning massasi beryapti buning hajmi beryapti demak massa bergan hech narsa topilmaydi hajm berilsa hajmni massaga aylantira olamiz yigirma ikki o'ndan litrda 17 yetti bo'lsa 11 tondan 2 litrda esa 8,5 yarim demak oldin kislorod 20 gramm edi bu 8,5 yarim demak javob yeah, yigirma well, sakkiz yarim gram bo'lar ekan masol uchun komilada yuz dollar pul bor mehrnizoda mehrnizoda bir million pul bor davronda olti ming rubl pul bor endi misol uchun komila uchalasi amerikaga borsa komilada 100 dollar bor u dollarni hech narsaga almashtirish shart emas lekin mehisa bir millionni yuz dollarga aylantirish kerak davron ham rublni 100 dollarga aylantirish kerak bizga amerikada savdo pul dollar shuning uchun bu hech narsaga almashtirmay, bu ikkalasi almashtirish kerak agar o'zbekistonga kelsa mehrangiz so'mi bor buni hech narsaga almashtirmaydi lekin komila uni so'mga almashtirish kerak davrani uni so'mga almashtirish kerak agar uchalasi rossiyaga borsa buni rubl bo hech narsa almashtirmaydi bu ikkalasi esa rublga almashtiriladi bizda bor narsa emas so'ralgan narsani topishimiz kerak bizda bor narsani so'ralgan narsaga topishimiz kerak bir yuz o'ttizinchi masalada qirq gramm kislorod va nol butun yetmish besh mol xlordan iborat sani hajmlari yig'indisi deyapti demak qirq gram kislorod va nol butun yetmish besh mol xlor endi bizga ikkalasining hajmi so'rayapti bizda bu massa berilgan hajm so'ralgan hajmamiz bu mol berilgan hajm so'ralganuchu hajmga aylantiramiz demak 32 ikki grammimiz yigirma ikki butun litr bo'lsa 40 grammimiz demak ko'paytirib bo'lsak 28 sakkiz litr buni topadigan bo'lsak 1 molimiz yigirma ikki butun litr bo'lsa 0.75 molimiz esa o'n 8 litr ikkalasini qo'shadigan bo'lsak qirq butun sakkiz litr javob b javob shu bilan birinchi bobning o'xshash misollar ishlandi endi uyga vasfa shu birinchi bobda ishlab kelasizlar va ertanga ikkinchi bobni mavzusini o'tamiz va o'xshash misollarni tekshiramiz hammaga omad